31 mart 2026 yil. Buxorolik fermer akalarimizga Agent 625 ham don va ham silos yo'nalishida ekishga mo'ljallangan, qopida 50 ming dona American Genetics kompaniyani Italiyadagi zavodidan keladigan jo'xori urug'laridan, xudo xohlasa, 95 ta qop qilib beramiz. 95 ta qop qilib beramiz bu akalarimizga. O'zi 100 ta so'rashgan edi, 95 ta chiqdi. Shu bilan, xudo xohlasa, Agent 625 makka urug'larimiz tugadi. И Hamilton urug'larimiz bor. Keyin qisqa 80-90 kunlik urug'larimiz bor. Kimga ishonchli original jo'xori urug'lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizning firmaga murojaat qilsanglar bo'ladi. Bular mana shu oldingi yil olishganligi uchun yana bu yil aloqaga chiqishdi. 50 ming dona, 12 kilo 400. Toza Italiyadan keladi urug'larimiz. Mana. Don va silos yo'nalishida, don yo'nalishida ekadigan bo'lsa 75 ming dona, silos yo'nalishida ekadigan bo'lsa 90-95.